Videomi avtomobil ishqibozlari eshitsin, avtosportga qiziqqanlar eshitsin, bittadan like bosib yuboringlar, iltimos. Agar men noto'g'ri gapirgan bo'lsam, oldindan uzr so'rayman. Bu hech qanaqa hech kimga e'tiroz emas. Bu prosta meni o'zimni shaxsiy fikrim. Hammaga assalomu alaykum, azizlar yaxshimisizlar, sog'liginglar yaxshimi? Men bu murojaatimni kimga aytishni bilmayman, shuning uchun birinchi o'rinda avtosportga qiziqadiganlarga aytmoqchiman. Meni fikrim, o'zimning shaxsiy fikrim, biz O'zbekistonda shunday insonlar bor. Biz o'zbek xalqi butun bunday o'ylasak, o'zbek xalqi, bu meni fikrim shaxsiy. O'zbek xalqi hech narsadan qo'rqmaydigan xalq. Iltimosim shuki, avtosport rivojlantirishga qandaydir hissiylarni qo'shinglar. Qanaqa qilib desanglar, masalan, avtopoligonlar quringlar. Avtomobil, misol, sportiniy mashinalarni olib kirishni rastamoshkasini yo'q qilinglar. Yo'q qilmasanglar ham hajab olingan narxini to'laydigan qilib beringlar, iltimos. Misol, $5000 normalniy sportiniy mashina olsa bo'ladi. 5000 to'lab olib kelsa, ruxsat qilib qo'ysanglar, biz O'zbekistonda ham avtosportni rivojlantirishga yordam hissalarini qo'shgan bo'lardinglar, iltimos sizlardan. Men hech qanaqa hech narsaga e'tirozim yo'q. Shtraflar nima bo'ladi, qanaqa bo'ladi, mayli, u hukumat o'zi biladi nima qilishini. Men prosta avtosport rivojlantiraylik, biz o'zbeklarni yuragi otdi kallasida shu narsaga tushunaman, bilaman. Shu voha Toshkent qatnayotganlarni ham bilamiz. Shunaqa tez yuradi, unda yuragi borligi uchun yuradi. Vodiy Toshkent qatnaydigan shopurlarimiz bor, ularda ham yuragi bor. Bekarga unaqa qilib tez yurmaydi. Mana Rossiyada avtopoligonlar bor. Soati 1,5 rubl. Soati 1,5 rubl, 2,000 rubl, hozir bilmayman. 1,5-2,000 atrofida. U degani 200,000 so'm, 300,000 so'm atrofida bo'lsa, so'mga soati. Biz o'zimizni ko'chalarda sekin yurib, avtopoligonga kelib, tez yurib, o'zimizni adrenalinlarimiz chiqib ketgandan keyin har doimgidek sekin aholi bor joyda sekin yurishga harakat qilamdik deyman. Shtraflar necha pul bo'lishiga men qarshiligim yo'q, boshqam yo'q. Faqat o'sha sportiniy mashinalar yo'qolib ketyapti, yo'q bo'lib ketyapti, ya'ni yo'qolib ketyapti. JZ motorlar mana 2 yil oldin $1000 edi. Adin JZ GT. Hozirgi narxi $2000. U Yaponiyaning o'zida. U degani sekin-sekin kelgan srok o'tib ketyapti. Bu mashinalarda motorlari chiqmay qo'ygan. Toyota Supra'ni ham, Toyota Chaser'ni ham, Alteza Aristo'larni ham motori chiqmay qo'ygan JZ legendarniy motorlar yo'qolib ketyapti. Mana RB20D bor. Nissan Skyline'larning motori. RB25D, 26D Neo deganlari ham bor. Hammasi yo'qolib ketyapti. Bu narsalar yo'qolmasdan turib O'zbekistonga olib kirishga ruxsat beringlar, iltimos. Vaqt keladi, O'zbekiston o'zini avtosportiga ega bo'ladi, dunyoga taniladi. Vaqt keladi, xudo xolasa. Bizda ham bor shunaqa yuragi otdi kallasidek bolalar bor. Faqat uni sizlar ruxsat beringlar, kimlardir mutasaddi tashkilotlar buni ko'rib chiqinglar. Hech qanaqa nima so'ramaymiz sizlardan. Bitta avtopoligon qilasizlar, soatini 200 mingdan. Kim mashinada tez yurgisi kelsa, kelin mashaga tezligini yuraversin, soatiga pulni to'lab qo'yib ketaver. Trassada ishib olsanglar, ash payga mashinalarni tezlik bilan 1 million emas, 2 million to'lasanglar ham mayli. Meni fikrim bu shaxsiy. Iltimos, mashina narsani like bosib, podpishka qilib yuboringlar. Sizlardan iltimos, avtosport rivojlantiraylik deganlar, nima deydi, sportiniy mashinalarni olib kirishimizga ruxsat bering deganlar, iltimos sizlardan. Bu narsa tarixda qoladigan narsa. Nimaga desanglar, sportiniy mashinalarni olib kirib, bir narsa qilib, avtosportga qiziqqanlar juda ham ko'p. Avtosportni o'zini nima deydi, qobiliyatini ko'rsatib qo'yaman deganlar ham ko'p. Faqat bizda yo'q, avtopoligonlar yo'q. Mana Rossiyada avtopoligonlarning arendasi 1,5 rubl, 200,000 so'mdan 300,000 so'mgacha. Avtopoligon borasiz, drift qilasiz, bir narsalar qilasiz, 200,000 so'mdan 300,000 so'mgacha bir soati. Bizda ham rozi edik shunaqa qilib, pulli, platni, ya'ni avtopoligonlar ochib qo'ysanglar. Sportiniy mashinalarning motorlarini olib kirishdi, mayli rastamoshka qilsak ham, misol arzonroq qilib bersanglar, zapchastlarni olib kelish tekin qilib bersanglar, biz ham xohlardik O'zbekistonda dunyo tanishini. Mana Rossiyaga 15 yil atrofida bo'ldi RDS ochilganiga
Dunyo taniyapti Arkasha bilan Georgiy Chivchan. Ya'ni Gocha bilan Arkashani, Arkadiy Telegratovni dunyo taniyapti. Chunki ular drift qirollari hisoblanadi o'sha hozirgi kunga. Biz O'zbekistonda ham bor o'shunaqa inson. Nimaga bizni ichimizdan chiqmaslik kerak shu narsa? Chiqadi. Iltimos sizlardan like bilan podesha qilib olinglar, sizlardan iltimos. Mana shu narsani tezroq harakat qilaylik. Biz nima deydi? Bizga ruxsat berishsin shu narsaga. Noto'g'ri gapirgan bo'lsam oldindan uzr so'rayman. Bu meni fikrim. Spartini mashinalarni olib kirishdi arzonroq qilib, zapchastlarni olib kirishdi arzonroq qilib bersanglar, Spartini mashinaga avtopoligonlar qurib bersanglar, avtopoligonlarda ham o'zini talantini ko'rsatadigan odamlar talantlarini ko'rsatsin, dunyo ko'rsin. Mana turizm degan narsa bor. Turistlar keladi, Yaponiyaga ko'chib keladi agar drift qiladigan maydon bo'lsa, Yaponiyaga ko'chib keladi 100%. Chunki bizning iqlim Yaponiyaga to'g'ri kelaveradi. Meni fikrim shaxsiy. Yaponiya misol Toyota'larni prava rulni faqat avtopoligonda yurish mumkin deb qo'ysanglar ham rozimiz. Mayli olib kirish, rastamoshkasi misol bitta mashina $3000 to'la, mana mashinani olib kir. 5000 to'la bunisini olib kir deb Spartini mashinaga ruxsat bersanglar, juda ham xursand bo'lardim. Bu mening shaxsiy fikrim. Sizlarga hech qanaqa e'tirozim yo'q. Hammasi zo'r, Xudoga shukr. Shtrafilarga keladigan bo'lsam, Spartini mashina ko'chada 90 joyda 120 ushlab olsanglar, avtopoligonda tez yurishga haqqi bor deb turib, ko'chadagi narxdan, ko'chadagi to'lovlardan ko'ra 2 barobar qo'ysanglar ham mayli. Faqat bizni O'zbekistonda ham Spartini mashina bo'lishini xohlaganim uchun, O'zbekistonda ham dunyo tanishini xohlaganim uchun iltimos qilyapman sizlardan. Iltimos, videolarni tarqatib yuboringlar. Avtosportni rivojlantirishimizga nima deydi? Rivojlantiraylik deganlar. Avtosport misol tez ko'tariladi. Bizni o'zbek xalqi yuragi otdi kallasidek. Amir Temurni avlodimiz deymiz. Amir Temurni sarkardalarini avlodimiz deymiz. Ularni bari yuragi otdi kallasidek duxi vagon odamlar bo'lgan. Shuning uchun biz hech narsadan qo'rqmaydi biz o'zbek. Mashinani berib qo'ying. Mana Voha Toshkent, Vodiy Toshkent qatnayotganlarni ko'rsanglar, buzib yuboradi. Misol Abuchina bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, qizig'i yo'q. Yuradi, uni yuragi bor. Shuning uchun iltimos qilyapman. Mana shu tez yurishni oldini oladimikin degan maqsadda aytyapman. Balkim shu bilan tez yurishlar kamayar, avariyalar kamayar. Tez yuradigan payting xohlasang avtopoligonga, soatiga mancha pulni to'la, bemalol tezligingni qildi, borib endi ishingni qil desanglar, balkim bu yaxshi tomonga o'zgaradimi degan maqsadda iltimos qilib aytyapman. Boringlarga shukr, akalar, obuna bo'lishni unutmanglar. Like bosishni unutmanglar. Rahmat. Iltimosnoma desak ham bo'ladi. O'ylanib ko'ringlar, balkim to'g'ridir. Nimaga desanglar, mana Spartini motorlari bor, Spartini mashinalari bor. O'zbekistonda yo'q u narsa. Shuni bo'lishini xohlaganimdan iltimos qilyapman xolos. Hop, 1JZ GTE motor bor, 2JZ GTE motor bor, VVTi, non VVTi qizig'i yo'q, bor shunaqa motorlar. U Toyota'larda asnonoy Toyota Supra'da, Toyota Alteza'da, Toyota Chaser, Mark 2'larda, Crown'larda qo'yilgan. Yana nima demoqchiman? Nissan Skyline'lar bor, 2000-yillar atrofidagi mashinalarni aytyapman. Nissan Skyline'lar bor, 96-2000-yillar bo'lsa ham RB20 Det Neo, RB20 Det Neo, RB25 Det Neo, RB26 Det Neo motorlar bor. Bilasizlar, u avtomobil ishqibozlari, ya'ni avtosport, Lyubitellar o'zlari biladi. Shu motorlarni kirishini ruxsat bersanglar, avtopoligonlar qurib bersanglar degan maqsadda men bu videoni qilyapman. Tez yurishlar ko'chada balkim ozayar. Mayli Spartini mashinani olib kirishga ruxsat berib, rastamoshkasini определённый o'zinglar summani chiqarib, ozroq miqdorda bo'lsa, imkon bo'lsa chiqarib berib, ashi Spartini mashina 70 joyda 90 tushib bo'lsa, hamma to'lagan 1 million emas, 2 million to'laydi desanglar ham mayli edi. Avtofanatlari bu narsaga hech qarshi bo'lmasdi meni fikrim. Chunki avtopoligon bor, shu yerda tez yurib oladi-da, sekin yetib olsa, u yog'i tezligi o'sha avtopoligonda bo'laveradi degan maqsadda avtolyubitellarga murojaatim bu. Xo'p desanglar, bittadan like bosib yuboringlar, akalar, obuna bo'linglar kanalimga, xudo xolasa. Avtofanatlarni yig'amiz, avtopoligonlar qurilganda sizlar bilan birga ko'rishamiz.